Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli aka ukalar va chorva ishqibozlari. Mana bugun, xudo xohlasa, Sirdaryo viloyati Yangiyer shahridan, hurmatli aka ukalar, yangi partiyadagi navbatdagi novvoslarimiz. Narx-navolari juda ham yengil. Imkon qadar harakat qilamiz yengilroq variantga qilib berishga. Hurmatli aka ukalar, narx-navolarga keladigan bo'lsak, eng arzon narx-navosi Temirga tiqilgan ekan, mana bunaqa. 13 200 ming so'mdan eng arzon narx-navosi bo'ladigan narx-navosi, hurmatli aka ukalar. Mollarimiz juda ham yirik, yemga tashlashga tayyor variantlardan kelgan. Narx-navolari eng baland narx-navosiga 17 million 500 ming so'm narx-navo qo'yamiz. Bo'ladigan реальный narx-navosi 17,5 million so'm eng baland narx-navosi. Kelasizlar, yoqqanini eng arzon narx-navosi 13 million 200. Soni 13 bosh. Berib yuboriladigan narx-navosini aytaman, hurmatli aka ukalar. Bir joyga bo'ladigan bo'lsa, berib yuboriladigan summasi 14 million 950 ming so'mdan bo'ladigan bo'lsa, bir joyga bo'lsa 14 million 950 dan, hurmatli aka ukalar, bir joyga ketadi. Hammasi, xudo xohlasa, baraka qilamiz, bir joyga bo'lsa. Yana qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimiz 99 490 33 44. Manzilimizni yana qaytarib o'taman. Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Mana bunaqangi gigantlari ketadi. Hurmatli aka ukalar, 14 million 950 ming so'mga ham bir joyga bo'lsa, mana shular ham ichida ketadi. Yoshlariga keladigan bo'lsak, eng yoshi kichkinasi ham shu 1 yashar, eng yoshi kattalari 2,5 yashar atrofidagi novvoslar. Yemga tashlashga tayyor 2,5 yashar atrofidagi novvoslarimizdan, hurmatli aka ukalar. Mana bunaqangi juda ham gigantlari bor. Videoni olayotganda yaqinlashtirib mana bunaqangi qilib olganimiz yo'q, hurmatli aka ukalar. Ataylab 15 metr, 20 metr atrofida uzoqlikda olyapmiz. Shu onlayn savdo qiladigan aka ukalarimizga, xudo xohlasa, chalg'imasligini hisobida. Tish buzgani ham bor ichida tish buzmagani ham bor, aksariyati tish buzgan. Yirik mollar, hurmatli aka ukalar. Yana qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, nomerlarimiz 99 490 33 44, aloqaga chiqaverasizlar. Anaqangi gigantlardan bor, 17 million 500 ming so'mga ketaveradi. 14 million 950 ming so'm bo'ladigan bo'lsa, bir joyga, hurmatli aka ukalar. Доставка si alohida summa bo'ladi. Telefon qilasizlar, доставка sini yo'lda qilib alohida bo'ladi faqat. Faqat naqd pulga, variantga, nasiyaga savdo yo'q. Mana bunaqangi juda ham sifatlilardan bor ichida. Bir joyga bo'lsa shunaqa, ichidan bitta yo ikkita qoladi deydigan bo'lsangiz ham 17 million 950 ga to'g'ri kelmaydi. Bir joyga bo'lsa realniy oxirgi berib yuboriladigan summasi. Telefon qilaverasizlar, hurmatli aka ukalar. Ichiga tanlab olsangiz ham kelishaveramiz, xudo xohlasa. Tanlaganlaringizga qaraganda, o'sha qarab, molni ko'rinishiga qarab chiroyli narxni o'qib beramiz. Manzilimizni qaytarib o'tamiz. Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Hammasi gigant, yemga tashlashga tayyor yirik novvoslar. Bittalab o'tyapti, yaxshilab ko'rib olasizlar. Hammasi sog'lom, mana yugurib yuribdi hammasi. Kasal mol bir burchakda o'zi bukilib turadi. Bular hammasi, mana e'tibor bergan bo'lsangiz, hammasi yugurib yuribdi, sog'lom mollar. Gigant novvoslar. 14 million 950 dan mana shu novvoslarimiz ham ketadi, hurmatli aka ukalar. Juda ham yirik novvoslar. Telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa.